başlayıdı. Top gəlin meydanı da. Taran zarba yolladı, qaytarışdı. Yana bir zarba, ama gol. Anvar Gafurov. Küçülü zarbası bilan hesabını yirik görünüşke alıp gelmaqda. Maçlar fazla imkaniyet bir işte, bireymez. Neyse, bar karışımız bu. Bunyodkor tarkibda ham o'zgarish bo'ladi. Dilshod Jo'rayev maydon chetida paydo bo'ldi. Tarkibga nazar tashlaydigan bo'lsak, Vohid Shodiyev bitta nominal hujumchi bo'lsa-da, unga aynan hujum chizig'ida ko'rsatishga urinmoqda Eminovga. Eminov esa to'p markazga yetkazib bera oldi. Hujumning tezligi pasaydi natijada Bunyodkor futbolchi boy berdi va endi agar bugungi bellashuvda mazkur hisob saqlanib qoladigan bo'lsa yoki Bunyodkor boshqa hisobda g'alaba qozonadigan bo'lsa, nasab bilan ochkolar Saidov. Saidov oldinga qarab boryapti. To'p sherga yetkazib berdi va xato. Shohboz Erkinov. Darvoza bo'm, to'pga chiqish kerak. Darvoza bo'sh. Toshkentda Vietnam terma jamoasini qabul qiladi Osiyo 2015 saralash bosqichi doirasida. Mazkur uchrashuvga Suray Ergashev, chap qanotda navbatdagi hujum. Bunyodkor jamoasi vakillari ham himoyaga yetib kelish kul durishdi. Ergashevdan to'p. Harakat qilmoqda va yaxshi hujum yuzaga keltirib berdi. Ali Bobo orqaroqqa uzoqdan berilgan zarba kichik rikoshet darvoza. Palapartishlikdan foydalangan Bunyodkor himoyachisi Anvar Gafurov to'pni darvoza tomon yo'llay oldi va to'p darvoza to'ridan o'rin egalladi. Aynan shu holatda uchrashuvda hisob ochildi va Bunyodkor futbolchilari demak hisobda oldinga chiqib olishdi. Jamoadoshlarini boshlamoqda, to'p maydon markaziga yetkazib berildi. Anvar Gafurov to'pni qaytaryapti. Faqat yo'q. Hasanov, Karpenko, kim zarba beradi? Gafurov, yana bir zarba. Uzatish kerak edi degan ma'noda hojat qildi. Mana bu yerda e'tibor bering. Masalani hal qilish mumkin edi Gafurov. Men o'ylamayman bu davra oxirigacha. Yo'chinstan to'pni imkon qadar olishga tashlashga harakat qildi. Hujum davom etdi va Galekovich Adelaide United pasbordi to'pni oldinga o'r qanotga. Futbolchilar ajoyib o'yinni xalqaro uchrashuvlarda namoyish etayotgani barchamizni hujum tashkil qilishga urinib ko'radi. Anvar Gafurov. Avstraliyalik futbolchilarning yana bir hujumini kuzatamiz. O'n qanotdan oldinga o'tishga uringan futbolchi Anvar Gafurovdan o'tib keta olmadi. Mana bu yerda esa Bunyodkor futbolchilari raqibdan to'pni olib qo'yishdi. Toshkentliklarning hujumini tomosha qilamiz. Darvoza yaqiniga to'p yo'lladi. Xavfli vaziyat, zarba! Gol! Darvoza yaqinida to'p tushmagan o'tkazib yubordi. Anvar Gafurovga rahmat. Darvoza yaqinida uzatgan uchun. Keyin Galekovichga tashakkur. Futbolchi to'pni qaytargandek hujum davom etadi. Kozak, zarba! Gol! Anvar Gafurov. Ikkinchi taymning 3-chi daqiqasi yakunlanayotib chiqdi. Daqiqasida sariq kartochka ko'rsatildi. Biz esa gol kiritilgan holatni takroran tomosha qilyapmiz. E'tibor bering. Endigidan bu Akmal to'pni qaytarib oldi.
Kozuk keyin chap qanotdan hamda Kimvon yuqoriga qaytarib yuborishda endi esa mehmonlar o'zlarini hujumda namoyish etdi. Shavkat Salomov, Gafurov. Bu safar ham Kamoliddin Murzoyev jarima maydoniga kirish imkoniga ega. Anvar Gafurov jarima maydoni markaziga to'p yetkazib berdi. Legioneri hozir raqib jarima maydonida qolganidan bo'zasdan chiqdi. Xavfli vaziyat vujudga kelishi mumkin. Ignatiy Nesterov xatoga yo'l qo'ydi va himoyachilarimiz vaziyatni o'nglashdi. Bunyodkor darvoza biz esa sal avvalroq ro'y bergan holatni tomosha qilyapmiz. Nesterov to'pga yeta olmadi. Yan Ramsey kuchli va aniq zarba berganda bitta qanot himoyachisi to'pni hamkas band Kaysio hujum chizig'iga to'pni yetkazib berdi. Bu yerda Anvar Gafurov raqib yo'liga g'ov bo'ldi to'p. Endi esa Anvar Gafurov raqib yo'lini to'sib to'pga tez-tez zarba berishyapti. Zarbalar aniq chiqyapti. Ikkinchi taymning o'zida kamida 3 marta aniq va kuchli zarbani yodga olishmadi. Ammo Lutfulla To'rayev nihoyat to'p. Murata shu chap qanot bo'ylab oldinga bormoqda. Uning qarshisi Anvar Gafurov. Anvar to'pni maydonda saqlab qola oldi. To'pni jarima maydoniga yetkazmoqda. Anvar hujum davom etmoqda. Imkoniyat berishmadi bu safar braziliyalik futbolchiga. Maydoniga kirib keldi. Anvar Gafurov to'pga yetib keldi. Uni to'p jarima maydoniga uzatmoqda. Lutfulla To'rayev to'pga to'p jarima maydoniga yetkazib berilmoqda. Ehtiyot bo'lish kerak. Anvar Gafurov to'pni qaytardi. Emin Kenjizariyev Gambozga darvozasi joylashadi. İlk dakikalardan Afganlı futbolcuları. Üçüncü korta. Çanko topunu yukarıdan Cerime Dolu Gürzat'ı vermekte. Onlar Gafurov topunu kaytardı. Karpi. Turardı. Gafurov da kut düşündü efendim bunu yaptı. Onlar Gafurov'un zorlası. Kürep duradı Gafurov da şimdi yaşasın zorlalar. Zorbası anlık bulmadı. Lekin xavfliroq edi. Bolaga Gafurov yaqinroq tek turgandek edi. Nihoyat Anvarjon Gafurov shu bosh hakami Baxtiyor Namozov. Unga qanotlarda Bahrom Nosafarov, Timur Abdullayevlar yordam berishdi. Zaxirada Shuhrat Bozorov. Tomosha qilaylikchi. Bunyodkor va biridan foydalandi. Gafurov, Anvar Gafurov va menimcha Atay Azamov to'pni. Bunyodkor eng tezkor golni 4-chi daqiqada kiritgan ekan. Soliyev. Gafurovning zarbasi qutqardi. To'p trayektoriyasi o'zgargan, e'tibor bering. Tullayev, Ashurmatov to'p bilan Lokomotiv futbolchilari Shadri лицензирование клуб прошел на следующий год. Если не будет, и Сергей Симак, мы возвращаемся в Объединенные Арабские Эмираты. Катта тезгихте, тот Джарри Майдан голуб курылды, зачкали Юборш. Тортын жорны егелек, дарма мазара, футболлар ге харш Майдан кушшады. Маячилар топны кайтарышты, кошып берілген дакикалар хан Яконеге етті, ама хакем ойынны тоқтачышке шошылма ятты. Biroz oldiroqqa chiqqanligi qo'l keldi Mashal uchun. Bunyodkor yana bir hujumi. Mirzoyev jarima maydoni ichida o'ng tarafdan Anvar Gafurov hujumga qo'shildi. Gafurov to'pni yuqorida ko'targani yo'q.